Ana nidarojnik mashinamiz yo'l tanlamas. Yo'l tanlamas mashinamiz bu. Obzordan ham hamma yerda qaradi. Ana abzor taym. Arqon topish kerak. Yomani top kelamiz madad kuchlarni. Chiqadi, chiqadi. Voy, g'ildirayni bu yoqqa bursa. Yuruq. Ha, u yoqqa bu yoqqa, u yoqqa bu yoqqa burib aylantirish kerak. Biz madad kuchiga keldik, madad kuchiga. Hozir. Oldi o'ting. Ha. Ana yo'lda hozir biz yo'l tanlamasda yuramiz. Mana uy degan boshchiliklarda. Ostiga ham yo'l tanlamaydi, Jiguli ham, oke. Mana orqadan ham bitta nidarojnik kelyapti. Anulaga yetib torttira ora qolinglar. Niqillab ketdi. Qani qabal qilish yo'q, qadam Kutlari ketib qoldi yo'q. Vincent, you're gonna have the time of your life in there. I don't mean to sound superior, but I hate the company. Ha ha.
o'tadi hozir. Toyota'larga vaqti umuman muammo bo'lmayapti chiqishga. Ammo UAZ'liklar, Niva'lar polni tiqilyapti. Go.
давай быстрее, быстрее. Gelik birinchilardan. Extreme klassda ikkinchisida gelik yutyapti. Birinchisida Toyota yutdi. Ikkalasi ham Qozog'istonlik mehmonlarimiz. Poyga rosa qizg'in bo'lyapti. Odam juda ham ko'p. Ruslan poli polni odamlar bilan gavjum. Davay. Reklama ketadi, reklama. Voy, davay. Ha, davay, davay, bitta oldik orqaga. Ha, ketyapti, ketyapti. Ketyapti, ha, ha, ha. Ana, ketdi. O'nga, o'nga. Ha, dizel kit. Dizel kit. Orqaga
Mashinani qaranglar. Bu orqasi emas, oldi. Oldida ham eshigi bor ekan. Orqasida ham. Обзор тайм. Ну что же, всем доброго денечка, дамы и господа, всем прекрасного настроения. Сегодня мы вместе с компанией «Покатушки Клаб Уз» и «Обзор Тайм», прошу прощения. Хотим пожелать вам прекрасного времяпрепровождения, а также всех, кто не успел прибыть на сегодняшнее мероприятие, ждем на следующем. Oxirgi g'olib. Endi yo'lni yopib qo'yma, bular. Davay, davay, davay.